Biyogovumuz özgüvan. Kanalga obuna bölün, videolarımız yoksa like bosun. Biz boşladık. Ana çuval çanglana yayın yakışı görgen ozu kaskı. Bana ana şu cöyladan çuval çang olup sotodik. Bana çuval çanglana kadı olup geldik. Ozu ka. Bana da işte tuhumu ve tuhumdan çıkkanı. Bana ana biz sıkona gıyam. Parnik gıyam çuval çang yoyodik. Bana. Ayırıp tasaş kerak. Yosh tadbirkor bula, yosh biznesmen. İkkavi ham pul yig'ib, pul tikib qo'ygan shu chuvalchanga pul qo'yishgan. Mana shofir konga 4 kvadrat ketibdi. Buni ko'p kelyapsin, qatori bilan shular barakali bo'lib, eli ko'paygan, hamma yo'q chuvalchangim yog'imiz bosdi. 40 kvadrat tashlasa bular zichoq bo'lsin deyamiz, qishku. Mana chuvalchanglar bu ishda. Bark ozuqasini ham tasadik. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi qiziquvchilari. Mana o'tgan safargi videoga ko'rsatganimizdek, issiqxonaga chuvalchanglarni ko'chirdik. Video rolik qilib chiqargandik shuni ham. Ko'chirish jarayoniga ko'chirganimizda mana bugun ozuqa beramiz. Mana kadi, piyoz pochoq, piyozni o'zi churigan eski piyozlardan. Mana bunaqa yeyishga yaroqsiz bo'lgan kadilardan bozorlarda arzon sotadi buni. Mana shulardan keltirib oziqa sifatiga beramiz hozir. Bugungi videorolikimiz qisqaroq bo'ldi, sababi ishimiz ko'proq. Mana ko'rib turibsizlar, oziqa berish kerak, kadilar ko'p. Mana bu urug'lardan qo'shilmaslik kerak. Mana shu kadilarni berib chiqqan jarayonlarimizdan qisqa videorolik tayyorladim. Mana bizani eng yosh ishchilarimiz, eng yosh qiziquvchi biznesmenlarimiz. Bular ham sherdak chuvalchangiga pul yig'ib, pul tikib qo'ygan. Qachon chaqirsak yo'q demay kelib yordam berib ish qilib ketadi. Bularning ham hissasi bor sherdak chuvalchangiga pul berib, chuvalchang olib, mana sherda boqibdi bular ham. Yosh tadbirkor. Eng yosh biznesmenlarimiz. Shofirkondan yana bir klient chiqdilar. Bugun shofirkonga ham aytib berdik, ket tushib qoldi-yu. Shu uchun ko'proq video tayyorlay olmadim. Videolarimiz o'sha uchun ham qisqa bo'lgan. To'liq video tayyorlay olmadim, sababi qorong'u tushganda video olishga sharoit yo'q edi. Mana oldingi videolarimizga ana shu joylardan chuvalchang olib sotgandik. Zenchliklar mana yana o'zgargan, tug'ib ko'paygan. Mana bu chuvalchangni tuxumdan chiqish jarayoni. Mana ancha kech tushib qoldi, oziqa beramiz. Mana shu kadilarni, yanta to'g'ralgan kadilarni chappa qilib, shu mag'zini yerga qaratib qo'yib chiqdik. Endi ustini yopib, suv berib chiqamiz bularga. Ustidan samonni tashab, chuvalchanglarni sug'orib chiqamiz. Kadini mag'z tarafini qaratganimiz sababi muloyimroq shu tarafidan yeb keladi, yaxshiroq yeydi. Post taraf qattiqroq, uni yeyishga sal qiynaladi. Mana ancha joyga, hamma joyga deyarli kadilardan to'g'rab qo'yib chiqdik. Shu bilan ancha vaqt tegilmaymiz bunga, bir 20 kun, 30 kun ustini ochmaymiz. Shuna sug'oraveramiz, ustini o'chirmaymiz endi. 250 kilo kadi ketirdik. 12 kvadrat chuvalchangga 250 kilo kadi yetadi. Mana bu urug' qo'shilmaslik kerak, chunki sababi urug' qo'shilsa, biogomusga sirasi ko'karib chiqib, joy deganlaydi, xalaqit beradi. Hech qanday foydasi yo'q buni chiqqanini. Mana ancha kech tushib qoldi. Mana piyoz pichoqlarni sepib chiqdik, endi og'darib chiqamiz. Chuvalchanglarni yeyishi, topishi osonroq bo'lishi uchun, piyoz pichoqlar takka qolishi uchun mana shuni og'darib chiqamiz. Keyin yopib ustini sug'oramiz.
Mana çuvalchanglarimiz zinchligi yaxshi holatga turibdi mana. Ancha ko'paygan, sotilgan joydan, sotilmagan joydan o'sagan, sotilgan joyga mana shunday zinchliklari yaxshi ancha ko'paygan. Mana faol ishchi holatiga turibdi bular. Sovuq bo'lishiga qaramay yaxshi ishlab turibdi chuvalchanglar. Mana chuvalchanglarimiz holati. Biogomusimiz ham taq bo'lib qolay degan 15-20 kunlik vaqt qolgan. Havoning sovuqligi sababli ham maydonimiz juda katta. Chuvalchang soniga nisbatan kvadratiga nisbatan katta maydonga yoygan bizlar. Shunga qaramay mana taq bo'lib qolay degan biogomusimiz ham. Havo sovuqlik sababli sal sekinroq ishlayapti chuvalchanglar, shu uchun ham vaqti sal cho'zildi biogomusda. 15-20 kunda nasib bo'lsa biogomus ham tayyor bo'ladi. Shofir konga ham 4 kvadratga zakaz qilganmiz. Mana shu klientlarimizga 4 kvadrat chuvalchang solish jarayoni mana. Mana shu yashikchalarga 8ta yashikchasi 1 kvadrat bo'ladi. 32 yashik chuvalchang solishimiz kerak shu yerdan. Mana hozir yashikchalarga solish jarayoni bo'libdi. Video pastidagi raqamlarga telefon qilib, bemalol kelib, ko'rib, o'zlaringiz xohlagan joylaringizdan tanlab, solib olib ketishlaringiz mumkin. Kvadratini 1,5 million so'mdan sotamiz. Bemalol kelib, ko'rib, kelishib olib ketishlaringiz mumkin. Mana zinchliklari zo'r. Sovuq kunga mana shunday zinchlik bilan turibdi mana. Ikkilanayotganlar bo'lsa ikkilanmasdan qo'rqmay boshlanglar bu biznesni. Hali endi kirib kelyapti O'zbekistonga, endi kirib keldi bu biznes. Endi rivojlanyapti. Kam pul tikib, katta daromad ko'rasiz. Bemalol qo'rqmay boshlayveringlar. Zo'r biznes, ko'p mehnat yo ko'p katta pul talab qilmaydi. O'zi ko'payib, o'zi sizga pulni keltiraveradi. Zo'r juda yaxshi biznes. Biz ham boshiga ancha ikkilanodik. Kim oladi, nima bo'ladi deb mana ko'rib turibsizlar. Klient ham bor. Biogomus o'zi 50-60 tonna biogomus chiqmaydi bu yerdan. Kam biogomus bor. Lekin 160-170 tonnaga klientimiz bor shu paytdan. Mana azizlar, shofir konga olib keldik. Qo'ldan kelgancha qisqa bo'lsa ham videorolik tayyorlayman. Ketish bo'ladi o'zi ra demay. Mana akamizni uylariga 4 kvadrat chuvalchang olib keldik. YouTube'dan ko'rib havas qilgan ekanlar, boqaman men ham deb niyat qilgan ekanlar. Boshlab ko'raman shunaqa biznes deb. Mana boshladilar, nasib bo'lsa Alloh barakasini bersin. Mana akamiz joylar tayyorlagan joylari. Bu joylarni sal balandligi ko'p baland, ening ichkaroq bo'libdi. 4ta taxlabdilar, joy pushtaday qilib tashabdilar nurni. Shuni hozir tayyorlaymiz. İkitasını bitti aksak normalini bo'ladi. Aşağımızda uylari şula boşladılar nasip bo'lsa mana. Yeah.
Böyle cıra cıra arpa denin bu diyor. Yok geçti diyor. Yok ben geçtim. Boş boş ver. Ne kavla aması yaptı şey. Ot kili. Ot seni rast. Ölme kurtarın. Mana azizlar özümüz ketirib, bo'shatib, taxla berib ketamiz hammasini o'rgatib, tushuntirib. Yine telefonlaşıp duramaz bir oğa. Bana şuna getirip, körsatı verip, eti verip, yüzümüz körsatı verip. Kanayla gene. Kanay bakış gerek, kanay parvarış kılış gerek, nimalaga etibar veriş gerek, nima veriş gerek, neçe mahal su veriş gerek bunga. Nima üçün samon taşıladı, nima üçün bark. Şuna hamasını aytıp, örgatıp, düşündürüp kelamiz. Özümüz borup, körsatı verip kelamiz. Ha, ana shu joy yetadi. 20 qo'yib tashlasam deni. 40 qo'yib tashlasa biraz ichroq bo'lsin deyamiz. Qishku. Salqin yot tezroq ishlasin. Do'stlar, videoni sifati uchun uzr so'rayman. Yaxshi ko'rinibdimi yo'qmi bilmadim. Keç boluş sebepliyim. Telefonga sevimka kılınmam bunu artana. Keç bugün uçuna. Yaxş görünmesliği mümkün. Ancak karanğı bölüp oldu. Yölem kutu uzağırıq iken. Kegençe. Ancak vaxt ötü karanğı uçuştu bana. Şu uçuna kısa kısa video rolik de yoruladım. Yok mu? Kayan takil. Tırnağımı. Tırnağımı verin. Bana çuval çayınlayan bu işte. Bark, ozuqasını ham taşadık birden. Nuri, yangi taqdi. Hurmatli obunachilar, bugungi video roligimiz shulardan iborat edi. Videolarimiz yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. E'tiborlaringiz uchun rahmat, xayr, sog' salomat bo'ling. Birlashadi. Bu ko'zda ikon telefon bormi? Normal internet telefon bormi? Bilyapman. Rolgaman, o'kazyon. Nomer qay aytadi, men rolik tashlayman sizga. O'zim qay ishlarni ko'rib, charchoqlar o'sha qana ishlar bering, nimalar qilish jarayon. Ha? Bu yerga kelsin. Ya, qo'l ko'rib. Keyin o'rab kelasiz. Qo'l bo'lsa.